Молодец. Bular hammasi anu karkasga kerakda, ya, nimaga? Yaxshi. Balkonga. Balkonga. Oynanikida bu, ha? Oyna qo'yadigan bu yoq tomoni, ha? Ha, bu yoq tomon. Ha, bu yoqqa qaragan. Gap yo'q, gap yo'q. Ishinglarga rivoj. E, mana menimcha rangi oq ko'k ekan-ku. Necha loyga beriladi bu, xudo xohlasa. Mana. Charchyapsizlar? Mana shu asta sekinlik bilan tushyapti. Yo'q, yo'q, yo'q. Assalomu alaykum, tog'alar, charchamabsizlarmi, tinchmisizlar? Mana shunaqa oynalarni ketiga olib kelyapti. Chunki mana buni жилой yopishimiz kerak, уже bo'ldi. Hozir oynalarni olib kelib, romlarni qo'yib, betlarga yopib tashlashadi. Sog' salomatmisizlar? Ish qizg'in ketyapti. Endi qo'ldan kelguncha, to'g'risi, 19 20 etaj chiqib tushish oson bo'lmayapti. Mana shunaqa harakatlar bo'lyapti, xudo xohlasa. Ertaga bir, xudo xohlasa, damdan olsa, bugun 9 may deb hisoblaymiz. Chunki ertaga 9 bo'ladi. Bugun bo'lsa. Gap yo'q. Shunaqa tekislab chiqishyapti. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.